Onajon, o'zingiz yemay yedadingiz, ichmay ichadingiz. Bu fidoyiligingizni oldida men qarzdorman. Dunyodagi eng katta boylik ota-onamning omonligi. Sizlar bor uchun men hali ham bolaman. Sizlar bor uchun men hali ham baxtliman. Sochingizdagi har bir oq soch, yuzingizdagi ajinlar men uchun chekkan azoblarning izidir. Gohida gapingizga quloq solmayman, sizni ranjitaman. Dadajon, kim so'kadi? Dada, siz bizni hech kimdan kam bo'lmasin deb o'z rohatingizdan kechdingiz. Oyingizda yurish biz uchun sharaf. Turadi? Sizlar sovuq kunlarda mehnat qilib, meni issiqqina maktabda o'qitdinglar. Sizlarni bu zahmatlaringizni oqlash uchun borimni berishga tayyorman. Onajon, meni deb sochlaringizga oq tushdi, yuzlaringizga ajin kirdi. Har bir oqargan sochingiz men uchun chekkan azoblaringiz izidir. Sizdan butun umr qarzdorman. Sizni har doim yaxshi ko'raman. Dunyodagi eng katta boylik ota-onamning borligi. Sizlar bor ekansiz, men hali ham bolaman. Sizlar bor ekansiz, men baxtliman. Men sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Onamning qo'llaridan doim non va mehr hidi keladi. Bu qo'llar charchoq nimaligini bilsa-da, men uchun duo qilishdan hech qachon to'xtamaydi. Sizning duolaringiz tabarruk va men bu duolarni dunyoning hech bir go'zalliklariga alishmas edim. Otajon, onajon, iltimos, qarimanglar. Sizlarning duolaringiz meni balolardan asraydigan eng kuchli qalqondir. Dadajon, siz mening borlig'imsiz. Siz oilamiz uchun tayanchsiz va bizning soyabonimizsiz. Sizni yaxshi ko'raman. Onajonim, sizni kulgingiz quyoshdan ham issiq bo'lgan jannatim onam. Doim kulib yuring. Sizni sochlaringizga tushgan oq meni xafa qiladi. Shuning uchun hech qachon qarimang. Onajonim, meni oq yuvib, oq tarab voyaga yetkazdingiz. Xato qilsam ham meni kechirdingiz. Sizning mehringiz meni kuch-quvvatim. Dunyo turguncha turing, onajon. Onajonim, meni boshqalar bilan solishtirganingizni ichim og'riydi, lekin bu menga kuch beradi. So'z beraman, sizni dunyodagi eng baxtli ona qilishga. Onamga ayt. Mening eng yaxshi ko'rgan insonlarim. Men sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Onajonim, otajonim, baxtimga sog' bo'linglar. Onajon, meni deb sochlaringizga oq, yuzlaringizga ajin tushdi. Yuzlaringizdagi ajinlar men uchun chekkan azob izidir. Hech qachon qarimang. Otajonim, siz meni hech kimdan kam bo'lmasin deb ichmay ichirdingiz, yemay yedirdingiz. Men sizni juda ham yaxshi ko'raman. Dadajon, kim turadi to'ylar qilsam? Dadajon.